Menga arendagi joy kerak, restoran, kafe, med klinika, gastinitsa qilaman degan akalarimiz uchun yo'ldan birinchi liniya izzada 2000 kvadratli alohida 5 qavatli binoimizni ijaraga topshirilyapti. Bu bino begona odamniki emas, o'zimizni tanishimiz Doston akamdan. Assalomu alaykum Doston aka. Yaxshimisiz? Yaxshisizmi? Bino quribsiz, joyi ijaraga topshirayotgan ekansiz. Bu mana shu blogerstvoning orqasidan qurdingizmi bu binoni? Konechno, aka, hamma videolarim reklama-ku mana. Hamma intervyular reklama, aka. Yo'q, biz ko'rib motivatsiya olib o'tiramiz, aka. Hazil hazil, mana shu binoni ijaraga beramiz, o'zimizni joy. Bemalo akamga murojaat qilasizlar. Uyog'ini o'zi tushuntirib berasiz. Bo'ldi, men bitta qisqa video obzor qilib beraman. Alohida alohida bo'lib ham hozir qavatlarini sizlarga ko'rsatib o'taman. Keyin oxirgi savollarim bo'ladi. Birinchi qavatimiz 400 kvadrat. Mana ko'rayotganingizdek open space, xonalarga bo'linmagan. Keyin undan tashqari pastda tsokolniy qavatimiz bor. Tsokolniy qavatimiz ham 400 kvadrat. Undan tashqari 2-3 qavatimiz gastinitsa yoki med klinika uchun ideal taklif. 2 va 3 qavatlarimiz gastinitsa uchun mo'ljallangan xonalarni ketma-ketligi. Hozir mana bitta xonamizdan ko'rsatib o'taman. Shunda kirishimiz bilan bitta ko'rayotganingizdek katta xonamiz joylashgan. Albatta gastinitsa bo'lganidan keyin har bitta nomerimizni o'zini ichida sanuzeli bilan. Bu lüks nomerimiz, lüks nomerimizda 2 xona. Kirganimizda bu joyimizda bitta zal hol, shunda yonida bo'lsa o'zini yotoqxonasi va zo'r tarafi bo'tdi garderobnisi bor va bu yerda bo'lsa o'zini sanuzeli dushvayasi bilan. Tsokolniy qavatimizni patologi 5 metrdan oshu. Misol uchun birinchi etajda katta optiviy do'kon qiladigan bo'lsangiz, bu qavatimizni ham olib ijaraga topshirsangiz bo'ladi. Yoki misol uchun tix yoki shunga o'xshagan narsalar qilish uchun ham idealni joy. Bu eng tepa qavatimizda terassa qismi, terassa qismimiz ham 400 kvadrat. Joylashgan joyi shunda bir yoq tarafimiz O'rizor bozor, Izzi ko'cha 3-tepa tumanida joylashgan. Okamni telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, Doston akamni telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Bemalol telefon qilib ijaraga joy kerak bo'lsa, aloqaga chiqurasiz okamga. Bo'ldi. Aka, bitta savolim bor. Xo'p. Oyiga nechta pul topasiz?